Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Xayrli kech, charchamay. Akalar ishlar bo'lyaptimi? Mana akalarimiz kelib telefonlayapti. Sizlarim kelib o'lib ketdingizlar. Do'stlar, magazin Bek Mobil tomosha qilib kuzatib boryapsizlar. Mana sizni ham, mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bola bir haftaga kelgan ketadi. Xayrlashib qolmaysizlar. Maqsad nima do'stlar? Hozir ko'pchiliklar telefonlar to'g'risida, xarakteristikasi to'g'risida, narxi to'g'risida qiziqib bo'lyapti, qiziqishyapti do'stlar. Kimga qanaqa telefonlar kerak bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishlaringiz mumkin. Narxlarni yozib qo'yamiz. Undan tashqari bizda aviakassada ko'p yangiliklar bo'lyapti. Aviakassamiz, ya'ni biletlar ko'p joylarga arzon bo'lyapti. Aviakassa Bek Mobil deb poyst bersangizlar, aviakassamiz Telegram kanali chiqadi. Shu yerda ko'p ko'p reyslar aksiya bo'lgan, shuni aksiyadagi biletlarga uspetib qolingizlar. Endi ishonchli magazin Bek Mobil ko'pchiliklar meni ko'rayotgan bo'lsa, tanisa bir like bosib qo'ysin. Do'stlar, telefon nomerlari ko'rsatib o'taman. Bemalol mana shu nomerlarga chiqishlaringiz mumkin. Bu yoqda akamiz. Aka, nima telefon olyapsiz? Redmi Note 11 Pro. Redmi Note 11 Pro. Mana do'stlar, akamiz Redmi Note 11 Pro ishlatib ekan. 8G 128, narxi 16990 rubl bo'lyapti va chuqolam olibdi. Bizda shunaqa chuqollar ham bor ekan, вообще bor, dahshat. Atiga 400 rubl turibdi. Muhriddin akamiz. Yana biz. Kelsangizlar, ana shu bola chiroyli qilib xizmat ko'rsatadi sizlarga inshaalloh. Krasavchik. Esan çıkarmamız. Ana şu dopya. Ana şu dopya. Agar foning ham bo'lsalar, mana knopkalari tepada hamma joy ishlayapti. Nokia telefoni deb turar. Mushni hozir o'shandan kelgan narxini Ramazon aytadi. Narxi uncha qimmat emas, 1.5-1600 atrofida bo'lishi mumkin. Do'stlar, endi doppini reklama qilganimiz odamlarga kichik ko'ngil ko'taraylik degan maqsadda aytib o'tdik. Maqsad aslida bizda sizlarga ko'nglingiz ko'tarish va telefonlar ko'plari aksiyaga tushgan, arzon bo'lgan. Telefon nomerlar murojaat uchun menimcha bunday aylangandan keyin video qo'yganimizdan keyin nomerlar to'g'ri ko'rinsa kerak. Hammalaringiz ishlaringizga omad, ishlaringizga rivoj. Atushi, omon bo'lingiz.